Sulton Alovuddin Muhammad otam, Turkmanni gul qizi Oychechak onam, 12 asr boshi zamonam, el polvoni Posbon Jaloliddinman, shohning o'g'li Sulton Jaloliddinman. Tolayimda notinch bo'ldi zamona, qilichim ko'tardim Chingiz dushmona. 4000 jangchi bilan kirib maydona, 40 000 dushman yiqqan Jaloliddinman, el yurtimga posbon Jaloliddinman. Sind daryosi yonida qoldim qamalda, 90 000 dushmona 4000 amalda. Oilam daryoga cho'kkan mahalda, yurak bag'ri vayron Jaloliddinman, el yurtimga posbon Jaloliddinman. O'g'il qizim ruhim aylasalar shod, tinchlikda yashasin, el bo'lsin obod. Saxiy Ahmad, erking saqla umrbod. Qonimda bor qoni Jaloliddinman, el yurtimga posbon Jaloliddinman.